Hozirgi kunda kosmetikalar orasida retinolli ampula va kremlar ko'pchilikning e'tiborini o'ziga tortgan. Bu mahsulotlardan haqiqatda natija ko'rgan 40 yoshdan oshgan ayollarimiz retinolni ajinlarni yo'qotuvchi o'chirg'ich deyishadi. Albatta, bu o'xshatish, ammo rostdan ham retinol ajinlarni yo'qotadimi? Buni bilmoqchi bo'lsanglar, videoni shu joyda men uchun bitta like bosinglar va bu videoni oxirgacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Inshaalloh foydali bo'ladi. Retinol bu A vitaminining bir shakli bo'lib, ikki guruh birikmalarini o'z ichiga oladi. Retinoidlar va karotinoidlar. Retinolni kosmetikaga qo'shish 2 yilcha oldin boshlangan. Hozirda retinolli vositalar eng trendli mahsulot hisoblanadi. Ya'ni juda ham ko'p miqdorda sotiladigan mahsulotlar qatoriga kiradi. Xo'p, retinol o'zi nima uchun bizaga kerak? Retinol juda ham kuchli anti-age effekt beradigan, ugriylar bilan kurashadigan va yuz terimizni yog' ishlab chiqarishini me'yorga soladigan vosita hisoblanadi. Ya'ni retinol terimizni hujayralarigacha chuqur singib, terimizni elastikligi uchun mas'ul bo'lgan kollagenni ishlab chiqarish uchun signal beradi. Ya'ni tezroq bo'l deb signal berib, kollagen ishlab chiqarishini tezlashtiradi. Bilasizlar, yoshimiz katta bo'lgani sari kollagen ishlab chiqarish organizmimizda kamayib boradi. Shuning hisobiga yuzimiz osilib, ajinlar ko'paya boshlaydi. Retinolli vositalarni odatda 30-35 yoshdan keyin ishlatish tavsiya qilinadi. Ammo ayrimlarda qarish jarayoni sal vaqtliroq ham boshlanib qolishi mumkin. Shuni hisobga olib, hamma o'z yuz terisini ko'rinishidan kelib chiqqan holda retinolli vositalarni ishlatishi mumkin. Birinchi marta retinolli vositalarni ishlatayotgan ayollarimiz albatta eng kam foizlisidan boshlashingiz kerak. Haftada bir marta ishlatsangiz yetadi boshlanishiga. Sekin-sekin haftada 2 marta, keyin 3 marta qilib terini o'rgatib olishingiz zarur, qizlajonlar. Nimaga unaqa devonman? Chunki agar yoshi katta, yuzlari quruq va chustvitilni yuz sohibalari har kuni 0.5%dan yuqori retinoidlardan foydalanishsa, ularda yuzlarini qurishi, qizarishi va post tashlash holatlari kuzatilishi mumkin. Xuddi shu foizli retinolni yuzlari yog'liq, yuzlarda toshmalari bor qizlarimiz ishlatishsa, ularga juda ham yaxshi effekt berishi mumkin. Yog'li yuz sohibalari sekin-sekin retinolni foizini ko'tarib borishsa, bu ularga juda ham yaxshi natija beradi. Terimizga retinol moddasini yetkazib berishda eng yaxshi shakli bu sivritka yoki ampula ko'rinishida bo'ladi. To'g'ri foizli tanlangan retinol ham yuzdagi aknelardan ham ajinlardan qutulishda eng yaxshi samarali vosita hisoblanadi. Shuning uchun retinolli vositalarni olayotganingizda yaxshilab tarkibini o'qib ko'rib, konsultantlar bilan maslahatlashib, keyin olinglar. Bo'lmasa, retinoidlarni nojo'ya ta'siri ular terini qizartirib, post tashlashiga olib kelib va har xil allergik reaksiyalar berishi mumkin. Yana bitta xavfli tarafi retinolni. Retinol quyoshga juda ham sezgir hisoblanadi, ya'ni quyosh bilan yaxshi chiqishmaydi. Va natijada pigment dog'larini tushishi xavfi juda ham yuqori bo'ladi retinolli vositalar ishlatganingizda. Shuning uchun retinolli vositalarni noyabrdan martgacha, ya'ni quyosh nurlari kamayadigan vaqtlarda ishlatganingiz yaxshiroq bo'ladi. Shunda ham retinolli vositalarni kechqurun yotish oldidan ishlatib, ertalab esa albatta SPF-lardan foydalanishni esingizdan chiqarmanglar. Bo'lmasam, ajinlarni yo'qotaman deb harakat qilib, kutilmaganda pigment dog'larini paydo qilib qo'yishingiz mumkin.
Bu ise judayam qiyin masala, keyin qizlajonlar. Retinolni ishlatmoqchi bo'lgan, lekin qo'rqib turgan dugonalarimga retinolni o'rin bosari, ya'ni kserokopiyasi bakuchiolni tavsiya qilishim mumkin. Bakuchiol ham xuddi vitamin A, ya'ni retinolga o'xshab, bir xil vazifani bajaradi. Ajinlarga qarshi, aknaylarga qarshi va yuzni chiroyli elastikligini oshirib berish vazifasini bajaradi. Faqat retinoldan ko'ra xavfsizroq. Bemalol chustvitilni yuz sohibalari ham bemalol ishlatishsa bo'ladi bu vositani. Aptekalarda ham vitamin A, ya'ni retinol har xil shaklda sotiladi, kapsula ko'rinishida, mayiz ko'rinishlarida. Bularni foydasi ko'z nurimizni oshiradi, terimizni go'zalligini yaxshilaydi, sochlarimizdan to'kilishini kamaytiradi va immunitetimizni ko'taradi. Albatta, lekin shifokor bilan maslahatlashgan holatda ichinglar qizlajonlar. Homilador ayollarimizga va emizikli ayollarimizga retinolli vositalarni ishlatish qat'iyan man qilinadi, esingizda bo'lsin. Retinolni nimaligini o'zim yaxshi bilganim uchun o'zim ham qiziqdim. Hamman uje 40 yoshdan oshganim uchun yaxshi effekt beradi deb. Shu yilni mart oylarida mana shu ampulni tonerini sotib oldim. Bu Mamonda brendi. Bizda juda ham ko'p do'konlarda yo'q bu brand. Bitta dona gruppadan topdim bu narsani. Koreyada juda ham mashhur bu brand. Bu brand narsalari juda ham luksuviy, pasti luksuviy kosmetikaga yaqinroq yuradi. Shuning uchun foydasi juda ham zo'r, qizlajonlar. Bu retinolli tonerni o'sha bahor paytida bir 20 kuncha ishlatdim. Keyin quyoshda yaxshi effekt bermasligini, pigment dog'lari kelib chiqishini bilgan holatda sekingina yig'ishtirib qo'ya qoldim, kuzlarga borganda yana ishlataman deb. Va mana hozir sentyabr oyidan boshlab yana ishlatishni boshladim. Qizlajonlar, ortiqcha ovozlar eshitilayotgan bo'lsa uzr so'rayman. Qo'shnimnikida hali ham remont ketmoqda. Bu tonerni tarkibida retinol bor, kollageni bor, vitamin C va gialuronovi kislotasi bor. Retinol har doim vitamin C bilan yoki vitamin E bilan yoki sink bilan ishini zo'r bajaradi. Yolg'iz o'zi hech narsa qila olmaydi. Bularni yordamida retinol ishi yana ham kuchayadi. Mana bu hozir ko'rsataman. Xuddi ampulaga o'xshaydi, ampulaga mana qizlajonlar. Quyuq, suyuqmas. Juda ham mayin. Va teriga juda ham yoqadigan darajada zo'r toner qizlajonlar. Mana. Hidi priyatni. Hidi priyatni. Teriga yotishi ham zo'r, tez shimiladi. Azginagina yopishqoqli effekti bor, lekin u ham tez o'tib ketadi. Lekin effekt arziydi qizlajonlar, olib ishlatishga arziydi. Maslahat bergan bo'lardim 35 yoshdan oshgan, 40 yoshdan oshgan dugonalarimga juda ham zo'r effekt beradi. Mana ayni vaqt kelyapti hozir buni ishlatish. Sentyabr, oktyabr, noyabr oylari to bahorgacha bo'lgan paytda bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Ham bunda retinolli foizi juda ham ana yuzga qo'rqinchli darajada bir anaqa beradigan, yomon reaksiya beradigan darajada baland emas. Hammasi me'yorda ishlangan. Shuning uchun ham bu Mamonda brendi juda ham yaxshi brend hisoblanadi. Buni hozir ishlatganimda, boshida ishlatganimda qizlajonlar rasmga olganman. Do i posle qilib o'zimni, yuzimni, terisini. Hozir sizlarga shuni ko'rsatib beraman. O'zingizlar ham guvohi bo'lasizlar qanaqa ishlaganini bu tonerni. Mana qizlajonlar, chislosini ham yozib qo'yganman. Hech qanaqa Photoshop yo'q bu yerda. Oddiy o'zimni telefonimning kamerasida olganman shu tonerni ishlatganimdan keyin. Retinolni ishlatmoqchi bo'lganlarga boshlanishiga mana shu Mamonda brendini retinolli tonerini tavsiya qilgan bo'lardim. Juda ham zo'r, maza qilib ishlatasizlar. Kichkina bo'lsa ham anchaga yetadi. Yana Medipilni bakuchiolli mana shu sivirtkasini tavsiya qilgan bo'lardim. Mana shu
ikkita narsa yuzingizga ancha xavfsiz hisoblanadi qizlar. Ana shunaqa qizlar jonlar, to'g'ri ishlatganimizda yuzimizga haqiqiy anti-age effekt beradigan, qarilikni to'xtatib tura oladigan, lekin noto'g'ri ishlatganimizda yuzimizga yaxshigina problema orttiradigan, pigment dog'lari tushiradigan qaysar retinol haqida gaplashdik. Hammangizga foydali ma'lumot bera oldim deb o'ylayman. Hammangizni yaxshi ko'raman. Keyingi videolargacha sog' bo'linglar. Xayr.